Samarkand turns the volume loud. Enemies go down, knock down. We're gonna flow hard, you better go home. Samarkand rulet, bracho, bu yangi ibora. Unga tarif berish hojat yo'q, uch raunddan iborat. Bizlarga raqib bo'lmay desang, qilgin ibodat. Hech qanday qoidaga o'qilmas itoat. Fikringni qani qilgin ifoda. Battleda u champion, tayinlik qo'shig'i yo'q. Ikkita raqib, bitta qolib, biri mag'lub, biri g'olib. San uchun u battle, man uchun u poligon. San uchun jonli efiru, man uchun jargon. Tensa olaman razgon, mayli aytsin, agarda bo'lsa Mike Tyson. Mana bugun oldimda champion va master. Ana endi kamera battle uchun tok master. Qani ayt kim brat, yoki kim vrak. Qani hamma birga pashu men blad. Eslataman bu toza rap, zapret pavsa. Haqsan ukam oldinda bari bir repsan. Nobody knows. No, I can do it like this. We are accepting that you are this mess. Nowhere and never, nowhere and never. Rappers forever, forever, forever. Nobody know I can do it like this. We are accepting that you are this mess. Nowhere and never, nowhere and never. Rappers forever, forever, forever. Yeah. 2017 Music Station mahsuloti GSM Beats. Halo yetika, juv daqiqa. Musiqa ila men yetkazama haqiqat sen haqingda. Yuzingdan xuddi tarsak ketarsak. San indamasang ursang sharafimga qarsak. Qarsang hatoki qoldiqlarga man xursand. Musiqaga muhabbatim belgilamas. Hech qanday kontrakt bu fakt. Axir bu yangi attrakt. Maksimal elektr. Ganibal Lecter, scalpelim juda issiq, issiq agarda men qolsam sen qolasan yuzsiz. Yo'q hech qanday hissiyot, qog'ozda bezasi yo'q. Biz ko'taramiz sion, fikrlarim stereo. Men bu yerda birinchi emas, bu xuddi